Kam harajat qilib ko'proq daromad topish asosiysi aholi katta qismining bandligini ta'minlashga imkoniyat yaratuvchi soha. Xizmat ko'rsatish va servis. O'zbekistonda bu borada katta bozor imkoniyatlari mavjud. Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, 2022-yilning yanvar-sentyabr oylarida xizmatlar sohasining mamlakatimiz yalpi ichki mahsulotidagi ulushi 40.3% ni tashkil etdi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 1.3% ga o'sish kuzatilganini bildiradi. Hozirgi lavhamizda sohada amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z boradi. Xalqaro mehnat tashkiloti xulosalariga ko'ra, xizmat ko'rsatish sohasining 1% ga o'sishi ehtiyojmandlar sonini 1.5% ga qisqartiradi. Masalan, Xitoy, Italiya, Turkiya, Indoneziya kabi davlatlarning yalpi milliy daromadida mazkur yo'nalish katta ulushni egallaydi. Shu bois so'nggi yillarda O'zbekistonda sohani yanada rivojlantirish maqsadida bir qator prezident qarori va farmonlari qabul qilindi. Belgilangan vazifalar, yaratilgan imkoniyat va imtiyozlar o'z samarasini bermoqda. Fikrlarimizni raqamlar ham tasdiqlaydi. 2016-yilda 97 trillion so'mlik xizmatlar ko'rsatilgan bo'lsa, 2021 yilda bu ko'rsatkich 3 baravar o'sib 284 trillion so'mdan ziyodni tashkil etgan. Joriy yilning 11 oyi davomida natijalar yanada oshib 320 trillion so'mga yetdi. Jami respublika miqyosida 1 million 320 mingdan ortiq ish o'rinlari tashkil etildi. Albatta, bunday ijobiy rivojlanish dinamikasiga erishish uchun davlat tomonidan xizmat ko'rsatish subyektlariga, tadbirkorlarga keng ko'lamli imkoniyat va imtiyozlar berilmoqda. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga ko'ra tashkil etilgan xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish markazi bu o'rinda biznes loyihalarini moliyalash ishbilarmonlarga har tomonlama ko'mak berish bo'yicha tizimli ishlarni olib bormoqda. Tashkil etilgan korxonalarning 60% xizmatlar ko'rsatish sohasiga to'g'ri keladi. Davlatimiz rahbarining topshiriqlariga asosan joriy yilning 11 oyi davomida 46.2 trillion so'm kredit mablag'lari ajratilgan. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'tgan yilga nisbatan kreditlar hajmi 2 barobarga yaqin o'sgan. 1520 ta korxonalar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Loyihalarni moliyalashtirish uchun bu imtiyozli kreditlar ajratiladi, ya'ni kreditlash muddati ham 5 yilgacha beriladi. Xizmatlar sohasini taraqqiy ettirish bo'yicha viloyatlar tumanlarning imkoniyatlaridan kelib chiqib alohida loyihalar belgilangan. 2022-yilda ushbu maqsadlar uchun 500 million dollardan ortiq moliyaviy resurslar yo'naltirildi. Ular esa tabiiyki, mavjud salohiyatni yanada oshirishga xizmat qilmoqda. Viloyatimizda bu yilning 11 oyi davomida 9 mingdan ortiq loyihalar ishga tushirildi. 2022-yilda qarab 6 ming o'ringa mo'ljallangan 126 ta mehmonxonalar foydalanishga topshirildi. Joriy yilda ishga tushirilgan xalqaro turizm markazi xizmatlar tarmog'ini yana rivojlantirishga asos bo'ldi deyish mumkin. 2023-yilga ham xizmatlar hajmi 28 trillion so'mga yetkazilish, 5,5 mingta yangi xizmat obyektlari ishga tushirilish, 117 mingta yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Xizmatlar sohasi rivojlanishi bilan yangi yo'nalishlar ham jadal o'smoqda. Aholining axborot, telekommunikatsiya texnologiyalari va boshqa zamonaviy yo'nalishlarda bandlik ulushi ortyapti. Eng asosiysi, bu orqali ham fuqarolar, ham mamlakatimizga keluvchi sayyohlarga xizmat ko'rsatish sifati oshadi. Qo'shimcha qiymat manbalari va ish o'rinlari yaratiladi. Birgina Toshkent shahrida 2021-yilda xizmatlar hajmi 106 trillion so'm bo'lgan bo'lsa, bu ko'rsatkich joriy yil 123% ga o'sib 131 trillion so'mni tashkil etdi. Toshkent shahar misolida oladigan bo'lsak, yil davomida yer maydonni ajratish bo'yicha 541 ta onlayn savdolar tashkil etilgan bo'lsa, bugungi kunda o'sha 438 ta onlayn savdoda g'olib chiqqan tadbirkorlik subyektlari o'zining ish faoliyatini amalga oshirishga yetib kelmoqda. 700 mingga yaqin ishchi o'rinlar yaratish reja qilib olingan. Kelgusida xizmatlar sohasi yanada rivojlanib boradi. Kuni kecha 15 dekabr kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ham mutasaddilarga qator topshiriqlar berildi. Tuman va shaharlarning 255 ta markaziy ko'chasi hamda 274 ta mahalladagi savdo xizmat ko'chalarini to'liq ishga tushirish, savdo va servis obyektlari uchun yangi yillarni auksionga chiqarish, kelasi yili kamida 200 ming aholi uchun daromadli ish o'rni yaratish shular sirasiga kiradi. Bularning hammasi pirovardida iqtisodiyotimizning o'sishiga, xalqimiz turmushining farovonlashishiga xizmat qiladi.